Avval xabar qilganimizdek, Inbazar savdo markazining Sergeli filialida kichik xatosi uchun xodim kaltaklanib, samosud qilingan edi. Hamda ushbu voqelik tasvirlangan videolar ijtimoiy tarmoqlarda juda ko'p muhokamalarga sabab bo'ldi. 16 sentyabr sanasida bo'lishi aytilgan ochiq sud jarayonini joyida borib yoritish maqsadida Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Sergeli tuman sudiga yetib keldik. Tarqalib ketgan tasvirlarni qo'l telefonga muhrlagan Haydar Aliyev Elmurodning so'zlariga ko'ra, jabrlanuvchi aravani qaltislik bilan noto'g'ri harakatlantirgani uchun bu masalani Asqarov o'zi go'yoki og'izaki hal qilib qo'ymoqchi bo'lgan. Holat bo'yicha shu do'stimiz Bekzod aka shu ish davomida shunaqa telefon surib olgani uchun ham bexohish xodimimiz o'zi og'izaki tushuncha bermoqchi bo'lgan shu. Videoga tushirish holati bular aytdilar, tushuncha berib o'tib qo'yishimiz kerak bu bolaga aytganlaridan keyin o'sha pastga tushdik. Tepada ham o'zim aytdim, noto'g'ri ish qilsan. Bu bolani kelganiga hali ko'p bo'lmagan edi, 3-chi kun edi bizni ishlatayotgan. Shunchaman faqat noto'g'ri ish qo'yibsan, bunaqa narsa qilmagin qaytib. Bunday keyin bular o'zaro gaplashdi, pastda xuddi videoda shunaqa vohmali ko'rindida, unaqa vohmagan bo'lmadi debdi. Xuddi ikki shapaloq urdi, qizishib ketgani uchun xuddi bularni telefonidan man videoga olib turuvdim, shu qolganman deb qo'limda ishlaydigan 15 ta bola ham keyin maysa harakatlar bo'lmasligi uchun просто o'zimiz uchun videoga olgan edik. Bu holat ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketib qoldi. Biz buni kutmagan edik, o'zimiz ham xohlamagan edik bunaqa bo'lishini. Zo'ravon nomini olgan Asqarov Bekzod esa sud jarayonida jabrlanuvchiga nisbatan hech qanday adovati yo'qligi hamda unga ham uzrini aytib kelishib olganini ma'lum qildi. Shu bu safar kechirishlarni boshqa qaytarmasligini holat boshqa qaytarmasligini bu mehmonlar bilan ham o'rtamizda hech qanaqa adovat bo'lmagan. Chiqib ketayotganda ham qo'lini olib shu uzrini so'rab qiyanchini afsuslanganini aytib qo'yganman o'ziga. Jabrlanuvchi Tursunov Mehroj esa bunga qonuniy chora ko'rishlarini so'radi. Men sot magazinni nitrarka qismida o'sha aravani o'zim bilgan holda tarvordim. Lekin bunaqa bu kishini bilmagandim. Shu sababli menga nisbatan shu ishlar bo'ldi. Nima bo'ldi keyin holatingiz? Keyin. Keyin tushuntirish xat yozib bersam deyishdi, keyin 2 yillik abit chopiladi deyishdi, undan keyin shu holat bo'ldi. Bu do'kondan tashqarida, do'konning tashqari qismida shu ishni qilishdi vakillar. Hozir bular bilan munosabatingiz qanaqa? Yomon emas bular. Marhamat, Tursunov, sudda nima so'raysiz? Hurmatli sudya, mening Inbazar uchun hech qanaqa adovatim yoki shaxsiy adovatim yo'q, lekin bu ish uchun qonuniy chora ko'rishlaringizni so'rayman. Aybimizga iqrormiz, bu holat boshqa takrorlanmaydi deya bong urayotgan yigitlarga sud hukm o'qidi. Sud qaror qiladi. Asqarov Bekzod Shuhratoğlu O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikda sodir qilganlikda aybdor deb topilsin. Asqarovga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasi bilan 7 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Jazo o'tash muddati 2024 yil 16 sentyabr kuni soat 16:30 dan boshlab hisoblansin. Haydar Aliyev Elmurodjon Dilmurodjon o'g'li O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasida nazarda tutilgan huquqbuzarlikni sodir qilganlikda aybli deb topilsin. Haydar Aliyevga O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 183-chi moddasi bilan 5 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlansin. Jazo o'tash muddati 2024 yil 16 sentyabr kuni soat 16:30 dan boshlab hisoblansin. Asqarov va Haydar Aliyevdan maxsus qabulxonada saqlash bilan bog'liq xarajatlar uchun ma'muriy qamoqning har bir sutkasiga bazaviy hisoblash miqdorining 15% miqdorida pullar undirilsin. Qarordan norozi tomonlar 10 sutka muddat ichida huquqbuzarlar va jabrlanuvchi esa shu muddat ichida mazkur tuman sudi orqali Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'atiga shikoyat qilish, apellyatsiya tartibida shikoyat qilish huquqiga egalar.
qaror qonuniy kuchga kirgandan so'ng esa apellyatsiya tartibida shikoyat qilinmagan qaror mazkur tuman sudi orqali Toshkent shahar jinoyatlari sudlov hay'atida kassatsiya tartibida shikoyat qilish huquqiga egalar. Jamiyatimizda bunga o'xshash zo'ravonliklar, samosudlar ko'p uchramoqda. Bunday huquqbuzarliklarga chora ko'rib borilishi esa kim uchundir dars bo'lsa, yana kim uchundir ogohlantirish bo'lsa ajab emas.